Bugun F9 bo'yicha forward market hedge bo'yicha bir misol ko'ramiz. TGCO sotarkan Yevropa davlatiga. Demak, euro foreign currency bo'ldi. Savol aytibdiki, forward market hedge'ni hisobla dollar bo'lsin deb. Demak, bilgan narsamiz TGCO'ni domestic currency dollar degan. Bizda TGCO'ni 500 000 euro keladigan tushum, euro qimmatlashib ketishidan va TGCO qo'liga kamroq dollar olishidan qutqarishimiz kerak. Forward market degan uchun bizga bu rate kerak emas, spot rate kerak emas, faqatgina mana bu forward rate kerak bo'ladi. Xo'p, 3 oydan keyin bizga mijozimiz 500 000 euro pul beradi, va biz buni dollarga aylantirishimiz kerak. Bu degani bankka euro berib dollar olishimiz kerak degan. Bir qoida bor. Bank always wins. Demak, shunaqa qilishimiz kerakki, bankdan biz euro berib dollar olganimizda kamroq dollar olishimiz kerak. Xo'p, o'ylab ko'ramiz endi. 500 000 euroni qaysi rate'da dollarga aylantirsak kamroq dollar bo'ladi? Albatta, mahraji kattaroq bo'lishi kerak. Mahraji kattarog'i bizda 1.687. Mana shu rate forward rate aylantirsak, bizga bank bizga kamroq dollar bergan bo'ladi. Ya'ni javob 296 384 dollar.